Manba intervyuni ko'rganlar bormi? Eng baxtli odam kim desa bilasizmi kim? Kechqurun ishdan chiqib uyga ikkita boxonka nonni ko'tarib shoshib ketadi-yu. Eng baxtli odam shu odam deb. Men shunaqa tushunaman-da. Endi maktab bolasi uyga kelib har kuni opa kompyuterga pul bering, menga pul bering, falonchaga pul bering. Endi tabiiy hol biz shunaqa bo'lganmiz-ku hammamiz ham. Pul bering, bola bu narsa yegisi keladi, misol bering deyapti. Bu bola aytmayapti. Bu bola ishdan kelyapti-da, mana ishlab. Tirikchiligini hunari o'rganib bo'lib, bozorga chiqib 4 ta non olyapti-da, uyga borib, "Dada, men 4 ta non qo'yib qo'ying" deyapti. Maktab bolasi 4 ta non uyga ko'tarib kelsa, eng katta yutug'imda, men missiyamni bajardim deydi-ku, shunaqa narsa-da. Maqsad o'sha. Hunar kerak emas, liboy hunar kerak. Bularga ham aytaman, bittasini Instagram'a deb bo'laver, professor bo'lgin. O'zlari ham oliy ma'lumotli, hali yana aytamiz. O'zing uchun farzandlarni o'qitganlar o'zing uchun sen shu narsani o'rganib qo'ygin.